Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari mutavozi bo'lishlari bilan, kibrdan zarracha u kishida biror zarra bo'lmasligi bilan namuna bo'lishlari bilan birga, yana ko'plab hadislarida siz bilan biz ummatlarini kibrdan qaytarganlar. Bir hadislarda marhamat qilib aytadilarki, "Men sizlarga ahli jannatni kimligini xabarini beraymi? Ahli jannatlar zaif kishilar. Yoki odamlar ko'rsa uni zaif deb sanaydigan kishilar. Lekin zaif bo'lsa ham, odamlar zaif deb tushunadigan bo'lsa ham, law aqsama alallohi la abarrahu. Allohga qasam ichsa Allohning o'zi uni qasamini yuzaga chiqarishiga yordam beradi. Chunki u odamlarning ko'zida zaif ko'rgan bilan Allohning huzurida kuchli u. Men sizlarga ahli do'zaxni xabarini beraymi? Ular sarkash, mutakabbirlardir." Bunga o'xshagan bir qancha hadislar bor.